Nechi? Nechi yosh? 23 deyilyapti, bolasi bor, uchinchi bolasi. Suti 5-10 litr chiqadi deyapti, zo'r qarasa. Mana bolasi navbatcha. 28 millionga baraka bo'pti. 25 so'ralyapti mana. Birinchi bolasi ekan, suti 5-6 litr. Sutlari yaxshigina ekan. 55 million deyilyapti ekan. Kami bor. Ikkinchi bolasi ekan, 34,5 millionga berilmabdi. Bolasi navbatcha. Bolachasi bor mana. 19,5 million so'mga savdo bo'lgan. Uchinchi bolasi ekan bu. Suti 7-8 litr. 25 so'ralyapti mana. Ikkinchi bolasi. 5 litr suti bor. 22 million bo'lsa beriladi ekan mana. 7 litr suti bor. Bolasi uchinchi bolasi ekan. 18 millionga savdo bo'lyapti. Uchinchi bolasi ekan. 23 kami bor deyapti, mana bolachasi bor. Sutlari yaxshigina qarovga baliq deyapti. 20 million bo'lsa sotib beraman. Bolasi shuniki, ha? Bolasi shu. Nechi tug'an bu? 4 ta tug'an. 30 million deyilyapti, kami bor. Bolasi ham to'lacha, yaxshigina ekan. 21 deb so'raydi. 21 nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Tishi zo'r.